bir kishi allohga ki iymon keltirdi dunyoda qo'lidan kelgancha amallarni qildi gunohlari ham ko'p savoblari ham ko'p lekin savobidan ko'ra gunohi ko'p dunyodan iymon bilan o'tdi shu kalimasi ila dunyodan o'ta oldi bu nima bo'ladi desa bu qiyomat kunida gunohlari bilan savoblari tarozining ikki pallasiga qo'yilib amallari tortilgan chog'ida gunoh palla og'ir kelsa do'zaxga tushib mana shu qilgan gunohlarining miqdoricha alloh taolo uni jazolaydi azoblaydi lekin jahannamga bitta kirishni o'zi bo'lmaydi shu iymoni borligi sababidan ollohu taolo muddati tugagandan keyin allohu taolo buni jannatga olib chiqadi nimani sharofati bu iymonni sharofati bu bu iymon iymon shunday narsaki ximiyaviy moddalarning ichida ya'niki biz ishlatib yuradigan ashyolarni temir tesaklarning ichidagi oltinga o'xshaydi bu iymon agar oltin o'zga narsalar bilan metallar bilan qorishgan bo'lsa olovga qo'ysangiz metal qolgan narsalar yonadiyu lekin oltin yonmay qoladi ajrab qoladi iymon xuddi shunga o'xshaydi iymon sohibi jahannamga tushar gunohlari ko'pligi sabablidan jahannam oloviga tushar lekin u oltinga o'xshab yonmaydi u turadi tananing boshqa qismi yonadi boshqa bo'ladi lekin o'sha qalbda misqol zarrachalik iymon bo'ladigan bo'lsa inshaalloh taolo mo'min kishi yana jannatga chiqadi lekin bunga mag'rur bo'lmasligimiz kerak ya iymonimiz borku shu iymonni mustahkam qilish uchun amali solih qilish kerak shu iymonni oxiri damda olib keta olishlik uchun iymon mustahkam va baquvvat o'rnashgan bo'lishi kerak iymonni mustahkam va baquvvat o'rnashligi uchun dunyoda amali solihlarni ko'p qilish kerak va alloh harom qilgan narsalardan hatto shubhali narsalardan ham taqvo qilib yashash kerak bo'ladi